Siz Axborotda so'rov bilan tanishyapsiz. Mana bir necha yildirki avgust oyining 1-yakshanbasi temir yo'l transporti xodimlari kuni sifatida mamlakatimizda keng nishonlab kelinmoqda. Uzog'imizni yaqin, og'irimizni yengil qilishda temir yo'l eng qulay va xavfsiz transport turi ekanini yaxshi bilamiz. Barcha islohotlar zamirida inson qadri uchun degan ezgu tamoyil namoyon bo'layotgan ayni pallada ushbu transportning hayotimizdagi o'rni va ahamiyati yanada ortib bormoqda. Shu bois temir yo'l orqali yuk va yo'lovchi tashish hajmini oshirish, ularning xavfsizligini ta'minlash, sohaning moddiy texnik bazasi va kadrlar salohiyatini yanada mustahkamlashga ustuvor vazifa sifatida qaralmoqda. Temir yo'l transporti xodimlari kuni munosabati bilan tashkil qilingan tantanali tadbirda ayni fikrlar alohida keltirib o'tildi. Mamlakatimiz iqtisodiyotining qon tomiri bo'lgan temir yo'llar tizimida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar samarasi o'laroq bugun soha tamomila yangi qiyofa kasb etmoqda. E'tiborlisi temir yo'lchilarimizning kuch g'ayrati bilan keyingi yillarda 2400 kilometrdan ortiq yangi temir yo'llar barpo etilgani, mavjud temir yo'llarning 3000 kilometrdan ziyod elektrlashtirilgani, 1100 kilometr qismi qayta tiklangani sohada tarixan qisqa davrda ulkan ishlar amalga oshirilganidan dalolat beradi. Keyingi yillarda olib borilgan mana shu ishlar natijasida O'zbekistonning tranzit salohiyati va nufuzi ortib boryapti. Shuningdek, yurtimizda temir yo'l tarmoqlarining kengayib borayotgani barcha hududlarimizni o'zaro mutanosib rivojlantirish, boy mineral xomashyo resurslarini kompleks o'zlashtirishda yangidan yangi imkoniyatlar ochmoqda. Davlatimiz rahbarining farmoniga asosan har yil avgust oyining 1-yakshanbasi O'zbekiston Respublikasi temir yo'l transporti xodimlari kuni sifatida keng nishonlanayotganligi soha xodimlari uchun katta rag'bat bo'ldi. Shu munosabat bilan bugun O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga qarashli temir yo'lchilar madaniyat saroyida tashkil etilgan tantanali tadbirda dastlab davlatimiz rahbarining soha xodimlariga yo'llagan bayram tabrigini prezident administratsiyasi rahbarining o'rinbosari, prezident matbuot kotibi Sherzod Asadov o'qib eshittirdi. Xususan unda temir yo'l sohasi xodimlarining fidokorona mehnati bilan mamlakatimizda aholi va iqtisodiyot tarmoqlarining talab va ehtiyojlarini ta'minlaydigan zamonaviy temir yo'l tizimi barpo etilib, kechayu kunduz samarali faoliyat ko'rsatib kelayotgani alohida qayd etildi. Oxirgi yilda 2016-yildan, ya'ni 7 yil bo'lyapti. Juda katta o'zgarishlar bo'ldi. O'zbekiston temir yo'llari mustaqilligiga erishdik 2016-yil. Ya'ni Angren-Pop temir yo'li qurildi. Avval bu yo'ldan biz Tojikiston orqali o'tilardi. Hozir O'zbekiston temir yo'li o'z mustaqilligiga erishib, o'z hududimizdan o'tyapmiz. Ya'ni bu yo'l birdaniga tog' hududidan o'tib elektrlashtirildi. Yangi elektrovozlar olindi. Mashinistlarga juda ham chiroyli sharoitlar ichida konditsionerli haydashga, yurishga juda ham qulay. Prezidentimiz tabriklarini eshitib, biz ich-ichimizdan xursand bo'lib ketdikki, temir yo'lga bo'lgan prezidentimizning e'tiborlari. Bundan juda ham xursandmiz. Mana bayramimiz juda ham ko'tarinki kayfiyat berdi. Prezidentimizning tabrigi yana ham bizga g'urur berdi. Temir yo'lchilar uchun faxriy unvon bilan taqdirlashdi. Bu menga juda ham katta mas'uliyat bag'ishlaydi. Kelajakda vatanimiz uchun, temir yo'limiz uchun halol va sadoqatli mehnat qilishga va'da beraman. Tizimda juda ko'p islohotlar amalga oshirilyapti so'nggi 6 yil ichida, ayniqsa yoshlar siyosati borasida. Yoshlarni har tomonlama yetuk barkamol bo'lib voyaga yetishlari va o'zlarining kasblarini yetuk mutaxassislar bo'lish maqsadida tizimda ustoz shogird an'analari yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari eng yosh faol mutaxassis, innovatsion g'oyalar, zukko kitobxon, intellektual o'yinlari, musobaqalari, bundan tashqari yana boshqa ko'plab musobaqalar tizimda tashkil qilinyapti. Bu ham bo'lsa tizimdagi yoshlarni o'z mutaxassisliklari bo'yicha respublikadagi eng yetuk kadr bo'lishlariga zamin yaratyapti desak, hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi tadbirda prezidentimiz tomonidan temir yo'lchilarga tabrik bilan bir qatorda bizning mehnatimizni, kamtarona mehnatimizni e'tirof etilgan raqamlar ham aniq-aniq belgilab berilgan. Kelgusida ham biz aynan iqtisodiyotimiz qon tomiri bo'lgan temir yo'llarni yanada har tomonlama rivojlantirib, ishlab chiqarishga, modernizatsiya jarayonlarini takomillashtirib, innovatsion texnologiyalarni joriy qilgan holatda temir yo'l transportini yanada rivojlantirishimizga bu tabrik katta mas'uliyat va bizga yanada kuchli bir ishonch bag'ishlaydi.
Shodiyonada soha xodimlarining mas'uliyatli va sharafli faoliyati haqida so'z yuritilar ekan. Istiqlol davrida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati ham katta taraqqiyot yo'lini bosib o'tgani mamnuniyat bilan ta'kidlandi. Tadbir davomida bir guruh xodimlar hamda soha faxriylari munosib rag'batlantirildi. Bugun ajoyib kun. Bugun O'zbekiston temir yo'llari kasb bayrami kuni. Men O'zbekiston temir yo'lida 40 yildan ortiqdan xizmat qilaman. Bu yillar davomida juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Ayniqsa mustaqillikdan so'ng O'zbekiston temir yo'llari minglab kilometr yangi temir yo'llar qurildi. Minglab kilometr temir yo'llar elektrlashtirildi. Xalqaro munosabatlar, xalqaro temir yo'l munosabatlari rivojlandi. Xalq xo'jaligiga, yurtimiz istiqboliga, yurtimiz rivojiga juda katta xalq xo'jalik yuklari tashilib, yo'lovchilar tashilib, yangi temir yo'l yo'nalishlari ishga qo'yildi. Toshkent Samarqand, Toshkent Qarshi, mana hozir Toshkent Buxoro, Urganch, Xiva yo'nalishlarida ishlar olib borilyapti. U yerda ham tez yurar poyezdlarni qo'yish maqsadga muvofiqdir va ularning ustida ish olib borilmoqda. Bugun hurmatli prezidentimiz bizga biz temir yo'lchilar bayram bilan tabriklab bir tabrik yo'lladilar. U yerda hurmatli prezidentimiz bizni temir yo'lda amalga oshayotgan yangiliklar, amalga oshayotgan yangi temir yo'llar qurilish, elektrlashtirish, yuk vagonlari qurish, yuk yo'lovchilarini tashish shu mavzularni ochib juda bir bizni qalbimizni, bizni bir qalbimizga bir g'urur paydo bo'ldi. Biz juda xursand bo'ldik. Hurmatli prezidentimizning bizni temir yo'limizga qilayotgan e'tiborlari va ularning mana shu bizga mehribonliklari. Biz juda xursandmiz. Biz temir yo'lchilar prezidentimiz tabriklaridan ruhlangan holda bundan keyin barcha ishlarimizni shu yo'nalishda yana ham rivojlantirib, yana ham xalqimizga, vatanimizga foyda keltirishga harakat qilamiz. Tantana san'atkorlar ishtirokidagi kuy qo'shiqlar hamda bayram sayliga ulanib ketdi.